Onang bular kim bu yerda? Sassiq haромlar qayerdan paydo bo'lyapti bular? Asab buziladi, asab. Zokir! Zokir! Ha, Yaxshimisan, jo'ratingiz? Nima gap? Bilan uchrashuvga chiqdim, chiqmadi. Kechqurun chiqaman deyapti. Shu uyingga tursang, Qaysan o'zing uyingga qo'ysang bo'lmaydi. Dadamlar sekalari, Aniq kechqurun olib aniq olib ketaman. Ha, Mayli. Qachon? Gul qayerdan keldi? Jabbor berib ketdi darrov. Erkak kishi gul oladigan bo'lding, ha? Erkak kishidan gul oladigan bo'lding, ha? Erkakdan erkakka gul beraman. Mana berak. Mana berak. Mana berak. Berak. Erkakka erkakdan gul olaman, ha? Dada, to'xtang, qarang, nima bo'lgan bir marta gul olsa? Qochma. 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 Chaqir, o'ch. O't chaqir, o't. Kim gul beran bo'lsa chaqir shu bacha. Gul kim aka? Maniki? Ha, berak. Kim? Kim aka gul? Maniki, nima ko'ryapsiz mani? Tut yaxshilab. Gulni nimaga berding Zokira? Qizcham gul edi bu o'zi. Dadam urishaydi, o'sha sizni uyingizga qo'yib ketdi. Zokir! Nima deysan Zokira? Ana bu подарка ga Dyson olgandim. Uyingda tursin, 2 kun olib ketaman keyin. Daysoning bilan ana beraki. Ana beraki. Daysoning bilan. Hozir men sen Daysoning ko'ziga ko'rsataman.